Xadima yangi o'quv yili boshlanadi. Mamlakatimizdagi ta'lim muassasalarida o'quvchi talabalarni kutib olishga ta'lim dargohlari tayyormi? Ana shu savollarga javob olish maqsadida Andijon viloyati xalq ta'lim boshqarmasi tizimidagi bir qator umumta'lim maktablarida bo'ldik. Viloyatda bugungi kunda 740 tan ortiq umumiy o'rta ta'lim muassasalari mavjud. Yangi o'quv yili arafasida ushbu joylarda turli seminarlar, davra suhbatlari o'tkazildi. Yo'l-yo'riqlar ko'rsatildi. Yangicha ishlash uslubi haqida keng va atroflicha ma'lumotlar berildi. Maqsad farzandlarimizni yangi 2019-2020 o'quv yilida hech kimdan kam bo'lmagan holda bilim olib, ilg'or innovatsion usullar orqali kamolga yetkazish. Yana bir muhim masala, joriy o'quv yilida ham viloyatdagi 50 ga yaqin yangi maktablarda birinchi qo'ng'iroq chalinadi. Andijon tumanidagi 43-chi umumta'lim maktabidamiz. Qurilganidan beri bir marta rekonstruksiya qilingan muassasa joriy yilda ham yangicha qiyofa kasb etadi. Bugun zamon shiddat bilan rivojlanmoqda. O'qituvchining ham, o'quvchining ham dunyoqarashi oshmoqda. Yangicha uslub, ilg'or tajribalar ommalashyapti. Eng asosiysi, bilim berish darajasi ham ortmoqda. Maktabga yangi 2 ta bino qurib berildi. Ayrim bo'limlarda hamon ish ketmoqda. Quruvchi ustalar, pardozchilar negadir shoshmaydi. Bino ichidagi ishlar ham hali oxiriga yetmagan. Ayrim romlar, eshiklarning oynalari qo'yilmagan. Mana bu axborot resurs markazi esa omborxona qilib olingan. Bu joyda ham 10-15 kunlik ish bor. Qo'shimcha ishchi kuchi esa deraza romlarni tozalash, chor atrofni obodonlashtirish bilan band. Maktabga endigina parta, stol-stullar olib kelingan. Ularni mana bu yoshlar termoqda ekan. Davlat investitsiya dasturiga kiritildi. Masha sizlar ko'rib turgandek, eski bir qavatli binolarimiz to'liq buzib tashlanib, 240 o'ringa mo'jallangan zamonaviy hashamatli binolar qad ko'tardi. Hozirda ishlarimiz jadal ketyapti. Mana qurilish ishlarimiz hozir pardozlash holatiga yetib keldi. 20 avgustlarga to'liq maktab remontdan chiqib, bilimlar kuni 2 sentyabrga qadar to'liq maktab bolalarimizni qabul qilishga tayyor bo'lamiz. Partalarimiz, stol-stul, doskalarimiz to'liq yangi keldi, sinflarga qo'yilyapti. Yangi kompyuterlar, kompyuter xonalarimiz, kimyo, biologiya, fizika xonalarimiz ham to'liq yangi jihozlar bilan to'liq jihozlanyapti. Qurilish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Bu gap hamon o'z oxirini yo'qotgani yo'q. Lekin 3-4 usta bilan yangi o'quv yili eshik qoqib turgan bir paytda xotirjamlikka berilish bilmadik. Nimalarga olib keladi? Biz viloyat yagona injiniring kompaniyasi tarafdan tanlov g'olibi bo'lib, shu yilda yanvar oyidan ishni boshladik. Biz reja bo'yicha 1-sentyabrga qurilish majlislarida topshirib, obyektni maktabga tayyor holda topshirish edi. Biz xudo xohlasa mana shu maktabni shu kunlarda topshiramiz, chiroyli sifatli qilib, belgilangan muddatdan 10 kun oldin topshirishga harakat qilyapmiz. Quruvchi o'zi uchun muddat ham belgilab olibdi. Bu albatta yaxshi, lekin qani amaldagi harakat, qani quruvchi va natija? Andijon tumanidagi 21-chi umumta'lim maktabi o'tgan yilda investitsiya dasturi asosida kapital ta'mirdan chiqarildi. 25 yil avval bunyod bo'lgan muassasaning shakl-shamoyili ham o'zgardi. Eng asosiysi yangicha nafas, izlanish, o'quvchilarda shijoat paydo bo'ldi. Hozirda har bir guruh xonalari yangi o'quv yiliga taxt qilindi. Kitoblar yangi, yangi shiorlar yozib qo'yildi. Andijon tumani 21-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida 903 nafar o'quvchilar ta'lim oladi. Ularga 60 nafar pedagog xodimlar ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Yangi o'quv yiliga tayyorgarlik yuzasidan yangi o'tgan o'quv yilini tugatgan vaqtimizda sinf xonalarimiz tayyor holatga keltirildi. O'tgan yili maktabimiz investitsiya dasturi asosida remontdan chiqqan. Hozirda mana yangi o'quv yiliga men farzandimni qanday kutib olaman? Shior ostida o'qituvchilarimiz o'quvchilarimizni kutib olishga tayyorgarlik ko'rib kelmoqda. O'tgan yili davlat tomonidan bizga 3 milliard 8 million so'm pul ajratildi. Faqatgina kapital ta'mir uchun binolar qurilgani yo'q. Bizda isitish tizimi, xonalarimiz, sport zallarimiz yaroqsiz holatga kelib qolgan edi. Oxirgi ta'mir 2005 yilda bo'lganligi sababli hozir mana ko'rib turibsiz, xonalarimiz yorug', hamma taraflama o'quvchilarni kutib olishga tayyor.
Hozirda bizga kompyuterlar, jihozlar yetib kelgan, investitsiyaga tushganligimiz uchun o'qituvchilarimiz zamonaviy texnologiyalarda darslarga o'tishga tayyor. Har bitta sinfxonalarimizda televizorlar bilan jihozlanganmiz, kameralar bilan jihozlanganmiz. Unda bizni darslarda qanday o'qituvchi o'quvchilarga ta'lim berayotganini shaxsan o'zim hamda maktab ma'muriyati doim nazorat qilib turamiz. Bugun ta'limga yangicha yondashuv, albatta ertamiz davomchilarining kelajakda kim bo'lishini belgilab beradi. Ana shu bois ham 844 o'ringa ega bo'lgan muassasada har bir guruh xonasini jihozlashga alohida e'tibor berilibdi. Kirish foyesidan tortib ma'naviyat xonasigacha, yoshlarda kitobxonlik ma'naviyatini oshirishga xizmat qiluvchi kutubxonagacha alohida mehr berilgan. Ochig'i qishloq sharoitida bunday zamonaviylik, yaratuvchanlik kasbga mehr qo'yish keyingi yillarda yanada oshdi. Deydi biz bilan suhbatda bo'lgan ustoz pedagoglar. Maktabda hozirgi holat bilan avvalgi holatni farqlaydigan bo'lsa, juda ham katta o'zgarishlar bo'lgan. O'quvchilar hozir mana kelgandan keyin ota-onalar kelib ham, ayniqsa o'tgan yil ana shu 2008-yilda ta'mirdan chiqqandan keyin bu yerdagi hamma sharoitlar o'zgargandan keyin ota-onalarda ham ishonch uyg'ondi. Farzandlarini ana shu yaxshi o'qishlariga jalb qilishni ham boshladi. Samarali mehnat munosib rag'bat bu andijonlik pedagoglarga berilgan baho hisoblanadi. Bugundan ko'rilgan puxta tayyorgarlik ertaga yangi kuz-qish mavsumida ham o'quvchilarni xavotirsiz bilim olishga omil bo'ladi. Maktabda har bir xona alohida video kuzatuv orqali nazoratga olingan. Bu uslub esa dars berish jarayonini kuzatish bilan bir qatorda to'plangan ilg'or tajribalarni bir joyda turib ommalashtirish imkonini ham beradi. Andijon tumanidagi 2-chi umumta'lim maktabidamiz. Chor atrofda obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Istiqlolning dastlabki yillarida qurilgan muassasani ko'rib, ochig'i rahmimiz keldi. Nahot bu joyga biror marta ham sektor rahbarlari, ta'lim mutasaddilari tashrif buyurmagan bo'lsa degan savol xayolimizdan o'tdi. Ichki imkoniyatlardan kelib chiqib ta'mirladik deganicha maktab direktori ko'chib turgan devorlar, sinib ketgan oynalar, kuyib qolgan yoritgichlarni yashirishga harakat qildi. Nahot shu maktabni yangi o'quv yiliga tayyor deb aytish mumkin bo'lsa, maktabda mehnat ta'limi xonasi ham mavjud ekan. Dafatan bizga ro'baro bo'lib qolgan mana bu mehnat fani o'qituvchilari avvaliga xijolat tortib, holatni aytishga imonishdi. Lekin 2.5-ga 4 bo'lgan xonada katalakdek sinfda mehnat darsi olib borilishi bu ular uchun og'irlik qilayotgani ko'ngildagi muammolarni yuzaga olib chiqdi. Sharoitimiz endi o'rtacha. Shay mashinalar bormi? Yo'q. Bu mehnat darsini o'tish uchun qanaqa bir imkoniyatlar, sharoitlar qilingan bu yerda? Qanday o'tasizlar? Endi oldin nazariyasini o'tib turib, keyin soatda amaliyasini bajaramiz-da. Endi ko'proq oziq-ovqatlar tayyorlash, keyin yana qo'l mehnatida qo'l choklari bilan shug'ullanib ish qilamiz. Zamon shiddat bilan rivojlanib bormoqda. Lekin kichik bir xonada 24 nafar o'g'il-qizga bir ayol tomonidan mehnat darsining olib borilishi bu tushunarsiz holat. Boz ustiga o'g'il bolalar hunarini qizlarga, qizlar hunarini o'g'il bolalarga. Bizga endi mana texnikalar bersa, o'quvchilar bilan shu chay mashinalarda tikishimiz kerak o'yinlarni. Endi keyin pazandachiligimizda oziq-ovqatlar pishirishimiz kerak. Shirinliklar, salatlar tayyorlashimiz kerak. Bola soni 25tadan oshsa bo'lasan, deyapti. Endi hozir bizda 25tadan 2ga yetmayapti bolalarimiz. 7-chi sinflarimizda. Endi hozir shuna degandan keyin bo'lmayapti bolalarni. Bo'lmagandan keyin ikkovi qo'shilgandan keyin endi haligi darsda qizlarga o'tishni ham bilmaysiz, bolalarga o'tishni ham bilmaysiz, lekin mavzular rejada o'g'il bolaga alohida keladi, qiz bolaga alohida keladi. Endi bunda masalan darsni bolaga yetkazib bera olmaysizganda qizlar bilan shug'ullansangiz bolalar bekar qoladi. Bolalar bilan shug'ullansangiz qizlar bekar qoladi. O'tgan yil biz mashin nimadan rosa jindek qiynaldik. 11 yillik ta'limda o'quvchilar nafaqat bilim olishadi, balki kasb-hunar ham egallashadi. Qani bunga bo'lgan munosabat? Maktabning qaysi bir xonasiga kirmang, dilni xira qiladigan holatlar ustidan chiqaverasiz. Tartibsizlik, o'zbo'larlik, orastasizlik hukm surmoqda. Maktabimiz 1992-yil qurilgan bo'lib, hali naqa ta'mirlanmagan, lekin 2007-yil tom qismini o'zi faqat tom qismini o'zi ta'mirlangan, shundan buyon tushmagan, ta'mirga tushmagan.
o'zimizni mehnatimiz bilan ichki imkoniyatdan kelib chiqib foydalanib shu maktabimizni remontdan chiqardik. Yangi o'quv yiliga tayyorgarlik bo'yicha mana ko'mir zaxirasini oldik, ko'mir zaxirasini 16 tonna ko'mir zaxirasini oldik, briket oldik, 30 kub o'tin jamg'ardik hozirda. Maktabimiz yangi o'quv yiliga xonalarini, sinf xonalarini tayyorgarligi ketyapti. 85-90% tayyorlab qo'ydik, o'quvchilarga kitoblarni, darsliklar bilan ta'minladik. Yana sanoqli kunlardan keyin yangi o'quv yili boshlanadi. Bu vaqtga qadar nahot mas'ul mutasaddilar faoliyati yangilik qilmagan. Maktabning ta'mirlanishi uchun mablag' ajratish shu vaqtga qadar nahot biror rahbarning e'tiborida bo'lmagan. Axir ertamiz egalari, ya'ni 400 nafardan ortiq bolalarimiz mana shunday sharoitda abgor sinflarda o'qishadi-ku. Andijon shahridagi Mustaqillikning 27 yilligi mahalla fuqarolar yig'ini o'tgan yilda bunyod bo'lgan. Bu joyda maktab, bog'cha va boshqa infratuzilma obyektlari ham qurildi. 53-chi umumta'lim maktabi esa joriy o'quv yilida o'z bag'riga yangi qaldirg'ochlarni qabul qiladi. Maktabimiz 315 o'rinli bo'lib, shu yangi tushgan aholini birma-bir ro'yxatga olib chiqdik hozirgi kunda. Hozirgi kunda 280 nafar o'quvchini jalb qildik. Bir smenada darslar olib boriladi, ingliz tili, rus tili, o'zbek tili ga matematikaga chuqurlashtirilgan bilim beriladi bolalarga. Maktabimiz yangi jihozlar bilan jihozlanyapti. Hozirgi kunda sport zal, oshxona, bolalarimizni yaxshi o'qish uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Bu o'tuvchi obyekt bo'lib 2019 yilda 20 avgustiga to'liq qurib bitkizamiz bu obyektni. Bu obyektimiz 320 o'ringa moslashgan. Bunda sport zal, oshxona hamda o'quv binolari bilan lingafon sinflari bilan loyihalashgan. Hozirgi kunda ishlarimizni oxiriga yetkazyapmiz. Zamonaviy va shina maktablar barkamol avlod bilim olishi, salohiyatli inson bo'lishida muhim ahamiyat kasb etadi. Shu bois O'zbekiston Respublikasini yanada rivojlantirish bo'yicha harakatlar strategiyasida ta'lim sohasini tubdan takomillashtirish, ta'lim sifatini oshirish, intellektual salohiyatli, jismoniy barkamol avlodni shakllantirish, aniq fanlarni chuqurlashtirib o'qitish va iqtisodiyotning turli sohalari uchun malakali kadrlarni tayyorlash ustuvor vazifalar sifatida belgilangan bo'lib, pirovardida bugungi davr talabiga javob bera oladigan ta'lim tizimini yaratish ko'zda tutildi. Andijon shahridagi 54-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi ham joriy yilda ilk marotaba bag'riga o'quvchilarni qabul qiladi. Obyektimiz 630 o'rinli yangi maktab qurilishi. Bu yil boshlaganmiz. Endi bu mahalla o'zbekiga yangi qurildi, yangi tashkil bo'ldi. Shu mahallani ichiga yangi maktab qurib beryapti o'zi. 630 o'rinli davlat dasturidagi obyekt 9,5 milliard so'm davlat dasturidan ajratilgan. Shu kunda ana o'zi 2 yillik obyektda o'zi bu. 1 yilda qurib tugatib topshirdi. Ta'lim sifatini oshirish bosh maqsadimiz. Bugungi kun avlodi har tomonlama bilimli, salohiyat egasi, aniq maqsadiga ega komil shaxs. Ana shunday yigit-qizlarni voyaga yetkazishda esa malakali pedagoglarning ko'magi, sodda qilib aytganda fidokorona mehnati yuksak. Andijon viloyatidagi xalq ta'limi muassasalarida bu borada hali qilinishi kerak bo'lgan ishlar turibdi. O'tib borayotgan kunlar esa bizni yangi o'quv yiliga yaqinlashtirmoqda. Demak, ayni vaqt tayyorgarlikni ko'rish zarur.